Ikki variantda ichgan kelganman. Hop, 3 kubali. Cummins motor. Bo'lmay qolib sarsuv-ku, piramida orqasida turadigan. Aybi zavod bo'ladi, sovuqligida qizigandan keyin bo'lmaydi. Bu 100% plunjerga taqaladi. 2050 soat ishlagan ekan. Far sumkasini yechmadim. Dolgi istoriya, men yechmayman unaqa variantni. Apparatini qilib beraman. Mana bitga. Bitga qo'yib shunaqa yechilgan, tankab. Shuna qo'yib olsanglar oson bo'ladi. Chochildi. Yuvamiz, tozalaymiz. Mana bular plunjer bo'lgan, verbitga o'ratibdi. Shunaqa stopper ishlatamiz. Xo'p, mana valit qilyapti. Hammasi yaxshi ketyapti. Podruchkamiz tayyor bo'ldi. Bu yangi bosildi hammasi. Xo'p, mana shuni qo'yamiz hozir. Buni sherigi ham bor, bu injektor. Yana bittagi sherigi bor. Xuddi shuni o'zi. Buni keyin qilamiz, bochilgan. Bochilmagan, bu birinchi remont. Xo'p. Bas bo'staman. Qo'yilish jarayoni. Xo'p. Oldin tortdim, ikkidan ildim. Protiv bir-biriga. Xo'p, metga mana aylanib ketdim yo'qmi? Mana ichida metga turibdi, ko'ryaptim yo'qmi? Sentrda. Shu metga bo'ladi. Mana o'yinlarda bo'lsa bo'ladi. Trubkadan havo chiqarish kerak. 4-5 sekund bo'lsa hozir havo chiqadi. Qo'shuring. Gazni bosing ozgina. Chiqyapti. Bo'ldi, to'xtang. Menga otib tashladi hozir. Tortib oling chiqqanini. Chiqishni boshladi. Gazni bosmasdan qo'shing. Birinchi